Nima bunda ko'payib ketyapsizlar? Butun dunyoni ko'tlar egallab olyapsizlarmi deyman, a? Kelishib oldinglarmi sizlar? Yoqda ham bor, bu yoqda ham bor, bu yoqda ham bor. Butun dunyoni ko'tlar egallab olyapsizlarmi deyman. Kelishib oldinglarmi ko'tlar dunyoni egallaymiz deb? Yo'q. Ya. Somsang bormi yo asbob bormi? А? Somsa bormi, asbob bormi? Я не понимаю, что ты говоришь. Qozoqcha so'ylasam tushunasanmi? Я с ним. Seniki somsami yo sabzimi? А. Енді шри шығар самсамен деген, самса деген орыс. Somsang bormi? Жоқ. Tavba qildim, tavba qildim. Ey. Dunyo ko'tlarni qo'lda olib ketdi, ko'tlarni qo'lda olib ketdi. Dunyo hamma joyda ko'tiston bosib ketdi. Butun dunyoni ko'tlar egallab olishdi. Biza nafas ham ololmaymiz. Yaqin kunlarda shu qiz bolalar bilan ham salom alik qilishdan qo'rqib qolmasak bo'ldi deydi. Shunday borib ochib qarasak jalab asbobi bo'lib chiqsa bilan. Voy onasini emsin. Seni ham u kim sikami? Кім? Ha? Кім? O'zi kimdir sikami seni? Sen bekordan bekor ko't bo'lmagandirsan? Сенің видеоңды қарадым ғой, Өзбекстан трансмен ойнаған. Чочағын көрсеткен. Senda nima bor? Senda cho'choq bormi? Senda nima bor senda? А, бар. Ham cho'choq bor, ham aming bormi? Чочақ. O qayeringa sikadi seni bo'lmasam? Сікішмеймін мен. Ya, sikishmasang nimaga soch qo'yib olding? Nimaga bunday qilib labing bo'yabsan? Саған бола. Ya men sizga tirik qol, mendan kilometr uzoqda yurishlaring naxu bilan. Mendan jalab distansiya saqlab yurishlaring, mendan shu uzoqroq yurishlaring jalab. Qo'limga tushib qolsang bitta yarimingni urib o'ldiraman. Окей, хорошо, болады. Sen qayerdasan sen? Астана. Qozog'istonda. Мхм. Ko'chada ham mana shunday yuraverasanmi? Иә. Hech kim teginmaymi senga? Ау. Hech kim birov teginmaymi senga? Сүймейді. Не үшін сүйеді? Мен жаман адам емеспін ғой. Мен ешкімге тиіспесем, маған не үшін адам тиіседі? Endi baribir ham deyman-da, ko'tga o'xshab olish. Voy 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 voy. Yulduz xonim, Go'zal xonim, rahmat opalar. Jonlaring sog' bo'lsin. Somsalaring tillodan bo'lsin. Sizlarday tillo tillo qizlar ko'paysin. Bu kunimiz mana ularga qolib ketmasin. Ye ye ye. Kunimiz bularga qolib ketmasin. Өзбекстанда транс көп қой дейді. Я білемін. Менде O'zbekistonda trans yo'q. Bitta ham бар, yo'q. менің подружкаларым бар ғой көп. Seni dugonalaring bormi O'zbekistonda? Да, подругаларым бар, сол транс көп. Kim bor u dugonalaring kim? Айта алмаймын аттарын. Voy бля. Qiyomat, qiyomat, qiyomat. Ko'zlarimga yosh kelib ketdi, ko'zlarimga yosh. Erkak bo'lib tug'ilganlarimdan faxrlanaman. Onang sikay. Shu erkak bo'lib tug'ilib, bir parcha qo'tag'im bo'lib, erkakdek xarakter bo'lib tug'ilganimdan faxrlanaman. Erkak bo'lib tug'ildim, onang sikay erkak bo'lib o'lay. Shu Xudo. Erkak bo'lib o'lay, erkak bo'lib. Shu erkak bo'lib o'lishni ato et menga. Erkak bo'lib o'lishni menga ato et, Xudoyim. Erkak bo'lib tug'ildim, erkak bo'lib o'lay. A. Ой, блядь. O'zimni otib taylayman onasini sizga agar seni kuning boshimga tushib qolsa. 2 metr olib kelib osaman naxoy bilan. Окей, хоп. Сен пиздецсің. Itday ko'payib ketdinglar sizlar. Itday. Kuchuvachchada ko'payib ketdinglar. Блядь. Ketdim meni. Bor. Хорошо, пока. Bor, onangni sizga. Tavba qildim, tavba. Etlarim bijillab ketdi borku, etlarim bijillab ketdi borku. So'kinsam ham, gandon bo'lsam ham, so'kinishim odamlarga yoqmasa ham erkakligimdan faxrlanaman. Erkak bo'lib tug'ilganlarimdan faxrlanaman. Бля budim, voy onasini emsin. Ничего себе, блядь. Qanday hayot bu, блядь.